www.minor.com. Mayli. San'at nimaligini bilmaymiz. Bilishni ham istamaymiz. Sizlarga plagiatlar kerakmi? Xo'p, plagiatlarni eshitinglar, biz sizlarni qistamaymiz. O'g'rilar rus rapdan Fransiya, Amerikadan kuzatganda bir chetdan sizlarni ko'rib zerikaman, atrof soxta. Obro'ga tashdan maskarad, rap yuqori bo'lishi kerak, но yuqori estrada. TVda ko'rinadi qo'sh tirnog'i san'at. Eshitgan odam yo iloji yo'g'idan fanat. Qani o'sha estradani zo'ri bo'lgan fake? Unga ijodda yutqazsam, qaytib chiqarmayman trek. O'yladimmi man payt ko'rsatmayman saxovat. Barini yanchib tashiyman man ko'rsatsam raqobat. Ух ты, что-то крутой, nimanidir bilganlar. Hammaga salom, biz noldan ko'tarilganlar. Olmaganimda ta'lim, o'zim bo'lardim muallim. Через internet bo'lsa ham topib musiqiy ta'lim. Ketsam ham qiynalib, buni iste'dod deydilar. Nimaniki so'rasa, тупой maskani kiydilar. Yangi xrestomatiya o'zimga o'zim janr qildim. O'rgatmaganlar, sizlarga rahmat, o'zim bildim. Garmoniyani suv qilib ichgandi maktab bolasi. O'shanda yetkazgan zararlarni davolasin. Bolalikni gapiraman, balkidirsan qarigan. Kimligimni ko'rgin kelsam, manga bergin argan. Mikrofon qiladi kamlik, mani soham. Boshqa dardimga davo bo'lmaydi na mezimu, na noshpa. Man buni yozdim baxt sadolari ostida. Do minor preludiya vahimasi bostida. O'lmas asarlar yetti asrki sonmadi. Bitta baland parvoz va umrbod qaytib qo'nmadi. Talantsli san'ati. Erkin bo'lganda, Tekin bo'lganda, seniki bo'lganda, o'sha talantsli san'ati. Lekin o'lganda, No tekin bo'lganda, seniki bo'lganda, yana talantsli san'ati. Erkin bo'lganda, No tekin bo'lganda, seniki bo'lganda, o'sha talantsli san'ati. Lekin o'lganda, No tekin bo'lganda, seniki bo'lganda. Yangilanadi san'at. Eshitgan sarohat. O'zgacha bu san'at. Yangilanmadi talant. O'sha halovat. O'sha bu talant. Ko'rmadim toza san'at. Hali tozalanadi san'at. Tozalanadi san'at. O'g'irlamasa yara. O'g'riga bo'lma fanat. Sadoyim bo'lsa talant. Ketib kelgan davrga qarab ketaman uyatda. Baxr kuplet yozishda ham bo'lishi kerak-ku tartib. Artib, asrab, avaylab saqlangan edi san'at. Afsuski, pul degan narsa san'atdan qildi salat. Barini kuzatamiz, bizlar to'llamiz. O qilag'onli yetarli. Bilmas boy bo'lamiz. O ko'z oldimizda uzrepdan tayyorlanadi kebab. Kerak bo'lsa shu narsaga uzrep o'zi sabab. Xulosa qilsam, uzrep ovozini o'chiringlar. Bu qanaqa rep? Agar reper bo'lsa kuchlilar. Bilaki ishonganlar, bilimidan tonganlar, o'zidan aqllilarni ko'rolmasdan yonganlar. Qolganlar kuzatadi, reper degan nom ostida yana kimga sakrashadi, diss degan tom ostida. Rep qomusida yo'q edi-ku bunaqa taraflari. Yana radius deb gapiradi lablari. San lekin remi taxtga qildingmi ah. Mani san'atimni yaratilishi Betxoven Bax. Saniki bo'lsa shlagер, estrada to'ra ko'rt. Agar buni tushunmasang, bilganlardan so'rab ko'r. Mesda yurgandan ko'ra repda bo'lma diletant. Bo'linglar professional, rep tiqimanglar band. Sanlarda bormi boylik, bizda bo'lsa so'z boylik. Repda tortishib ko'r, yanchib tashiyman u chiroyli. Da studiya moddiy, non topilar bo'lsa tish, lekin qaysi biring mandan zo'r ekansan ko'rsatish. Sallasaga minusam shlagер u qadri yo'q. Klassik umrbod, a buni hatto qabri yo'q. Hatto Michael Jacksonni studiyasiga tupurdim. Nima foydasi bor agar miyam bo'lsa bum bum. Hozir raqobat kuchli, hamma sakrar osmonga. Ehtiyot bo'linglar, yana ketib qolmanglar osmonga. Talantsli san'ati. Erkin bo'lganda, Tekin bo'lganda, seniki bo'lganda, o'sha talantsli san'ati. Lekin o'lganda, No tekin bo'lganda, seniki bo'lganda, yana talantsli san'ati. Erkin bo'lganda, No tekin bo'lganda, seniki bo'lganda, o'sha talantsli san'ati. Lekin o'lganda, No tekin bo'lganda, seniki bo'lganda. Yangilanadi san'at. Eshitgan sarohat. O'zgacha bu san'at. Yangilanmadi talant. O'sha halovat. O'sha bu talant. Ko'rmadim toza san'at. Hali tozalanadi san'at. Tozalanadi san'at. O'g'irlamasa yara. O'g'riga bo'lma fanat. Sadoyim bo'lsa talant. Mana oq qora klavishlar ro'parasida minor. Kimlardir yutamishlar, bir narsani bilib ol, ilib ol qulog'ingga. Erishmadim osonlikcha shuncha olgan bilimimni berishmadi osonlikcha. Man sanlarga beramanmi shuncha g'alabami? Ey, qo'lingdan kelsa olib ket mani mag'lubiyat, okey? Bilasan, bu narsalar именно sanlarga emas, ham menga aytaman. Sandan zo'riga yamman. Man oldimga kelma, ko'tarib pistolet, manga kerak san'ating, ko'rsat чисто rep. Qani ko'ramizda kim mani yutar ekini? Man bilan battleda sani nima kutar ekini? Nima o'zgaradi? Reping o'sib qoladimi? Ko'rdim darajani, shu mani to'sib qoladimi? Oladimi shuncha yillik g'alabami? Qani ko'ramizda kim yutadi bu talabani? G'alvani manga keragi bor-u, qani kiming repda zo'rsan, a? E, kim bor-u? Sezillar sezilmas gap tegizishi o'zi kam. Man o'sha olim bo'lishni istagan muzikant. Balki tabiatim nozik, balki san'atim nozik, boshqacha yo'nalishda o'zimga qildim ustozlik. Hali ham shu fortepiano bezatilgan наклейка, gapimga quloq solmadi, nima qilay, yosh bola ekan. Go'yo o'zimga bergan mehrimni bergan. berganman. Alla aytolmasdan o'rniga rep o'qib berganman. Yo'qman, berolmayman o'zimni ilmim. Xohlamayman takrorlanishini yana filmim. Derazam ortida ko'rinadi ko'cha kartina. Qo'shnilar bezor bo'lgandir, axir bu kvartira. Man bo'lsa xuddi telbalardek shovqin solaman. Notalarimni qizg'onaman. Noaniq bo'lsa-da, kimlargadir tekst yozaman. Goh ilhomlanaman, goh aqldan ozaman. Bilmadim nimaga ichimda bunaqa g'arazlik. Tomosha qilishganida qilishganda marazlik. Afsus, bo'lishi mumkin edi sodiq tanish. Hali sanlarga hayotda ko'rsataman to'xtalish. Bilmadim nimaga osmonlarga intilaman, a. Axir nozik taraflarimni o'zim bilaman, a. Balki isbotlamoqchidurman, manam kamdurman. Kunlardan bir kun o'zimga aytgandim: jim turma. Nimani kutasan? Yordam bermaydi-ku Peter Pan. Endi san o'zmirsan yo bo'lishing kerak Chopin. Sanda ham do'stim muxlis, qara, hammasi ojiz. Bu ojiz estradada klassikadan ojiz. Bir bor 60ga qaytay, yangi yilni qaytaring. Tanlashga to'g'ri kelganda Fanta yoki mandarin. Hattoki orzularim bo'lganda abstrakt mavzu. Qandoq boyiyman, milliarderlar muzika mas'ul. Bu qanaqa bola o'zi? Kiyimlari yo'q вкус i. Manga qizig'roq afsonaviy shimol yog'dusi. Bolaligimdan yulduzlarga qarab to'ymaganman. Bekorchi futboliga bir bor qarab qo'ymaganman. Bo'lganda quvonch, o matematika bugun. Jismoniy tarbiya man uchun azobli kun. Bilmadim o'qigan edim nimagadir yengishmalab. Bilmadim, yordam bermadi hayotda tenglamalar. Go'yo o'zga tarelkadaman, go'yo begona sinf. Har bitta sinfda kamida bitta parta siniq. Pessimistman, ko'raman hayotni negativini. Bosaman giperaktiv, yo'qotaman aktivini. Так что manga qara, shahringda jim yasha. Sani ogohlantirdim, yanchib tashiyman pashsha. Bilmadim muhabbatim to'g'risida jar solib, el qatori muhabbatdan qolganimni dars olib. Agar sevgi mavzusiga tashlasam, manam biron umrbodga yo'qotadi muxlislarni ummon. Qizlarni yuragini zabt etishdan boshlamadim. Qizlarni yuragi uchun ko'zimni yoshlamadim. Ashaddiy muxlisim deganda o'zimni ko'raman, chunki o'zimni sotguncha hammani sotvoraman. Balki bir kun kelib repimdan ketishadi. Shunchalik yomon bo'lsam, nimaga eshitishadi? Da mana yomon obraz, o'zi rapga yoqmagan. Shohruxmi yo undan ham zo'rini tan olmagan? Qanaqasiga o'zimdan слабый ni tan olay? Qani, давай, zo'ring chiq, man bittada dam olay. A? E? Nimaga bunaqa jimlik, a? Diss sotib hammasi qilishganida jinnilik, a? Beraman dam, manga farqi yo'q kim odam, o'rgimchak odam yoki shunchaki qora odam. O'zim gapirgan gapimni eshitmaganman aslo. Demak, shu vaqtgacha bo'lgan zo'ri mandan ham pastroq. Balki kimlarnidir ko'ziga ko'rindim новичок. Xo'p, mana новичок, eng tepada новичок. Ha, menga ko'rsatadi kim ekan bu новичок. Tubsiz ekan desa, tepaga qaramichok. Hayotdan to'ymaganman, lekin alami milliard. Alam olganimda go'yo sinib ketadi bilyard. Ko'nglimni ololmaydi Gollivud yoki Mimino. O'zim ssenariy yozganim rep haqida kino. Hayotimni rangli qildi shu oq qora klavishlar. Grammatika bilganim fe'l yoki ravishlar. Yangi taassurot berdi hayot har bir soniyasi. Oldin tushunarsizda Motsart simfoniyasi. Gapirmayman типа repim adrenalin turishi. Farqi yo'q adrenalinmi yoki xomush yurishi. Asosiysi bu hayotiy avangardim mana. Klassik minusga mixlangan oddiy dardim mana. Man minus o'g'irlamayman, ko'nglimdagi minus yo'q. Лучше o'zim yasayman, hech bo'lmasa virus yo'q. O'zbek rep san'ati uchun haqiqiy harakat. Axir aytishadi-ku, harakatda barakat. Ko'rolmaganlar mingta, jam yashasholmadi, lekin дух i yetib manga nagli tashlasholmadi. Xo'p, mayli, kutamiz, qani yana nima deydi. Bitta не то gaping xalq ko'z oldida mandan yeydi. Nimani ko'rding san? Shu bachkana hayotingmi yo do'stlaring bilan dardizga qaramay yotingmi? Aytchi, hayotingda yotganmisan bir bor bejon yoki qo'llaringda do'sting taslim qilganmi jon? Kimlar havas qiladi? Лётчик, militsiyalar.